Hammaga salom, aziz yurtdoshlar. Biza bugun mana har xil metallurgik turdagi vajlarni, o'tilganlarni baholarini ko'rsatamiz. Bu narsalar bu tarafimiz областной gaz, bu tarafimiz облбольница. Bana to'g'ri svetofordan aylanib kelsangiz, облгаз ga kelasiz, shu yerda aynan, xudo xohlasa. Bularni vajlarni, seyflarni, har xil narsalarni baholarini ko'rsatamiz sizga bugun. Egasi baholarni aytadi hozir endi boshimiz. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Ammo sog'ina sog'liq. Shularni baholarini aytib o'tasizmi? Shu seyflardan boshlayveradi, og'a, yaxshi. Seyflar Ava. 350 mingdan boshlanadi. Mana shu seyflar 350 ming so'mman, a? Ava, shu xo'jalikka kerak narsa xo'jalikada. Ha. Ichida dokument hamma narsa bo'lsin, saqlash uchun. Ava, kattasini, o'rtanchasini necha so'm endi? Bular 700 ming so'm, 700 ming bular so'm. 1 million so'm уже. Ha. Bular ichida yana ham seyfi bor, ha. Ha, uni ichida yana seyfi bor. Секретка si bor buni yana. Zo'r narsa ekan. Qani, endi mana bu beklab bersangiz ham bo'ladi. Bu tarafdagilar nima endi? Bular endi мусор konteynerlar. Ha, мусор Eshik konteyner. Yoyilib yotmaydi. Ha. 3 xalta sig'adi ichiga. 3 xalta мусор sig'ib turaveradi-da. Uch xalta мусор. Ha, Necha so'mdan bular bahasi? 400 ming so'm. 400 ming? Ava. Hammasi bir xil uni, Bir xil, uchta. ava, размер i bir xil. Bo'ldi. Мусор yoyilib yotmaydi-da eshik. Endi aryondagi ana nima u, лестница larmi, nima ular? Ava. Лестница bor. Bor, gul подставка. Ava. Shularni bahasini bir aytib bersangiz. Bular 2,5 metrlik 2,5 400 ming so'm. 2,5 metrlik, ha? Ha. 400 ming so'm. 400 ming so'mdan. Ava, yengil oladi. Bu ham shu kerak narsa. Ava, ro'ziyara ish qilib hamma narsaga kerak narsa bu. Gul подставка. Gul Uyda masalan gul qo'ygandan keyin Ha. qo'shilib o'tiraveradi. Ava. Bir xil rangda chiqqan bular, ya rangini bo'yab undasangiz. Har xil цвет i bor. Ha, bo'yasan. Necha so'm ekan uni bahasi, ava? 400 ming. 400 ming? Ava. Bitadonimi yo kelishasizmi ularni? Yo'q, shu bo'lishi 500 deb aytamiz. Ha. 400 bo'lsa beradi. Bo'ldi. Мусор ni uni olaylik. Ha, 350 mendan ming. 350 ming. Endi hozir bu yerda ko'chada bu показа turibdi-ku. Ha, ova, bu Shuni sal-pal chang O'zi ova, toza. o'zi toza ova. Siyishtirib bersangiz o'zida qo'ying. Bular ham 250 dedingizmi? 250 350. Ha, 350 250. Ha. Qaysi bu Shapkalisi 350. Ha, shapkalisi 300, shapkasi 250. ova. Mangalni, Mangal. shashlik qozonlarni har xil Ha. размер idan bor. 300 mingdan boshlanadi, 500 ming, 700 ming. Kichik kattasiga qarab bahasi. Oyoqlari yengil oladi uni hammasini. Mashina orqasiga багажник ka to'g'ri solib. Ha, mashina ova. To'lgan kun. Yetaveradi, ha, shunday. Buni grilllar bor keyin 500 500 ming so'm. ming Setcha so'm. tovuq pishiramiz, сосиска. Top toza ekan, ha. O'zi top toza chiqarib qo'ygan. Buni olgandan keyin, setchani olgandan keyin bu yerdan shampura qo'yib turib, Ha. shashlik ham pishiradi. Unda desam ustundagi setcha olinadi, Ha, olinadi. Tendagi odam. Ha. Yaxshi. Oryandagilar ne? Bu Bu barbekyularni 800 ming so'm. 800 ming so'm. Ha, endi o'dan taxlab qo'yadi. Keyin bu yerga yana nimalarni qo'yib, otash kuraklarni qo'yib, bel лопатка lar bilan. Ava. Bu Skameykalarni. skameykalaringiz necha so'm endi? Bular metri 500 mingdan. Ha, metri 500 ming. Ha. Shuni o'zi necha so'm endi birdan? 300 ming so'm bo'ladi. 300 mingdan? Ha. Bu 900 ming so'm. Ha. Уже 2 metrlikda. 1 million deb aytamiz. Ava. Oryandan bor ekan avvaldan shu. Darslardan kompyuterni Ha. o'tganlar. Bular ham bor ekan bular. Bular ham Ava, Ava. endi o'zlari ham o'tadi. toza hozir. Просто sotishmadi ekan. Stretch uralib turibdi ekan, ava. Ha. Necha so'm bu komplekt sotiladi tendagi ustol? Ava. 1 million bo'ladi ustal kursi. 1 million? Buni turi ko'p har xil. Har xilsi Ha, bormi? har xil narsalar. Ko'sh qo'yadi ular. Bular necha so'm? O'tirib ko'shni Ha. yerda. Bu yerda edik qo'yadi uzunroq. Bu yerda kichkina ko'shlar qo'yadi. Keyin kilit pilitlar qo'yadi. Qo'yadi. Komplekt kirgan yerga kerak narsa. Ava. Uydan yerga. Necha so'm ekan bahasi uni? 500. 500? Ha. Bitadi uni. Qaytib beramiz hozir. Ha, Paket bo'ladi. gelish. Laminati zo'r. Shokolad цвет laminat toza. Laminati bor, aynan stretch urilgan, чётко. Bu hamdan bor ekan yana. Bunda yana летний кухня bor. Bu komplekt sotiladi, ha? Komplekt bor, ya, choyxona. Necha so'm? Reklamani olaman desa 3,5 million bor. 3,5 million. Komplekt ya, o'choqlari bilan birga. O'zini ustalari bor, stollari. Pomidor bor, endi to'g'rab berdi. Ava, o'zini Eshitgan olari. свет lari yonib turadi. Ha. Ledlari, навес i o'zini. Bo'ldi. Endi qiziquvchilar bo'lsa, bundan bir Ava. kuzatib qo'yibmiz talaba. Sarimsoq качеля lar bor har xil. Bular necha so'm? 1,5 milliondan boshlanadi eng простой. 3 milliongacha ketaveradi-da. 1,5 milliondan 3 milliongacha. Gul Eng qimmati 3 million. Ava. 1,5 Har xil. million, hava. Ondan 2,5 millionlik bor arkasında. Arkasından mı bu? Hava, reykala xili so'raydilar-ku, o'tiradigan joyi reykala. Ha. Bundan. Hava. Ola. Mana. O'sha gul qo'shilib, naqsh qo'shilib o'zgaraveradi-da. Ustidan навес qo'yiladi. А так еще eng простой lar 1,5 million. Ha, простой dan. Hava. Nomeringizni aytib bersangiz, shunda telefonlashib keladilar. Aytib. Nomer 91lik, 91lik. Hava. 995 96 86. Gelse gelişib, xudo xohlasa. Hava, nomerini yozib qo'yaman man Hava, videomizga. Yog'daylasa. Bular ne? 1 million 200 bu. Ha, 1 million 200. Hava. Yengiladi, ochiladi. Yatırib qo'ysam bo'ladi-da. Hava. Yine mesela gelip durup zakaz berben deseler ama Hava, var. hava. Hamma narsa yasaymiz shunda. Navon dese ötüp Svarka, beramiz. demir, taxta aralash ishlari. Навес, darvoza. Şuraya gelaverasizlar do'stlar yine. Telefonlashib nomerlarini urib. Adınız kim ağa? Aybek. Aybek ağam yana gelaverasiz yine telefonlashib. Yaxshi ağa, rahmat. Yaxshi, xizmat bo'lsa aytasizlar. Bo'ldi.